Mana, oy bola. Isming nima-yu? Nima? Nima yeyapsan? Mama. Olma yeyapsanmi? Yoshing nechida? Abba. Qoshing qani, qoshing? Qoshing, qoshing. Ana. Ko'zing qani? Burning qani? Labing qani? Og'zing qani? O'ynab qo'ychi bitta. Bitta o'ynab qo'y. Nima qilyapsan? Uylaring qayda? Yo'q. Dadang bormi? Ha. Ayang bormi? Ha. Akangchi? Ata. Dita. Ha. Qayga ketdi? Ayonka. Dadang qayga ketdi? Ayonka. Dadang-a? Ha. Ishlagani ketdimi? Qayda ishlaydi? Ayonka. Qozoqda ishlaydimi? Senga nima olib keladi? Atilla. Ko'rganmisan dadangni? Ha? Yo ko'rmaganmisan? Atilla. Opangni berib yuborsak qanday yig'laysan? Qanday yig'laysan opangni berib yuborsak? Yig'laysanmi opangni bersak? A? Turmushga bersak qanday yig'laysan? Am. Qanday yig'laysan? Mama. A shunaqa yig'laysanmi? Mama. Opangni ismi nima-yu? Diye. Uni ham ismi Durbekmi? Ha. Qayerga qarayapsan? Menga qarachi. Qayerga qarayapsan? Durbek, menga qarachi. Opangni chaqir. Apa. Ammang, ammang bormi? Qani ammang? Qani? Ay. Ashimi ammang?